40 haftalik homiladorman og'riq bor, tug'ruqda og'rig'iga o'xshamaydi. Nima qilsam bo'ladi? Odatda homiladorlikning yakunida oy to'lg'oq deymiz, bunday og'riqlar bo'lib turadi, dardga o'xshagan og'riqlar. Og'riqlaringiz ma'lum vaqt davomida bo'lib, tutib dardga o'xshagan og'riq bo'lib turib o'tib ketadigan bo'lsa, xavotirlanishga hojat yo'q. Lekin doimiy o'tib ketmaydigan og'riq bo'lsa, shifokoringizga chiqib ko'ring. Odatda yo'ldosh ko'chadigan bo'lsa ham, yo'ldosh ko'chgan holatlarda ham doimiy og'riq bo'lib qolishi mumkin. Bu jihatdan xavfli hisoblanadi. Umuman olganda hozirgi holatingizda ham siz chiqib shifokorga, ginekologingizga ko'rining, og'riq sababini aniqlab turib, tug'ruq bo'ladigan bo'lsa tug'ruqxonaga, oy to'lg'oq bo'ladigan bo'lsa uyingizga yoki boshqa kasallik bo'ladigan bo'lsa unga qarab shifoxonaga o'zi yo'llanmasini beradi.